tengsizlikning bir qismiga o'tkazish oraliq usulining d qismiga ham yetib keldik bu qismda biz tengsizlikning bir qismiga biror e, bir ifodani bir o'tkazamiz ya'ni bir tomonda nolni hosil olamiz va bir tomonga barcha noma'lumlarni va sonlarni o'tkazib olamiz xo'sh biz namuna sifatida kitobdan yetmish ikki yetmish uch yetmish to'rt yetmish to'qqiz sakson ikki to'qson to'rt to'qson olti bir yuz uch bir yuz to'rtinchi misollarni olganmiz o'shalarni demak yechimini ko'rib chiqamiz xo'sh 72 misolga qaraymiz birinchi bo'lib 72 misol shartini yozadigan bo'lsak quyidagicha x katta yoki teng demak kimiz katta yoki teng 6 taqsim k minus besh ifoda tengsizlikni qanoatlantiruvchi en eng kichik butun musbat yechimning eng kichik butun manfiy yechimga nisbatini topishimiz kerak ekan xo'sh birinchi biz yechimni topib olamiz ana undan keyin biz bizdan so'ralgan shartni o'rniga yechimlarni qo'yib hisoblab olamiz birinchi bo'lib biz ikslarni topib olishimiz kerak ya'ni tengsizlikni ishlashimiz kerak xo'sh bu bo'limdagi bu bo'limdagi e, misollarni qanday ishlaymiz misollarni ishlaganimizda biz hech qachon mahrajni tashlab yubormaymiz har doim mahraj ifoda turadi ya'ni biz hozir buni x ko'paytirilgan x minus besh katta yoki teng olti qilib mana bu x minus beshni bu yoqqa to'g'ridan to'g'ri ko'pytiribqib yuboradigan bo'lsak biz bu misolni xato ishlagan bo'lamiz xo'sh qanday ishlaymiz bu ishlaganimizda odatda demak o'ng tomonga nollarni ya'ni tengsizlikning o'ng tomoniga nolni hosil qilib olishga harakat qilamiz shunchaki bu odat bo'lib qolganligi uchun deyishimiz mumkin ko'rinishi misol ko'rinishi osonroq bo'ladi ana endi ya'ni x ayrilgan olti taqsim ik minus besh bo'ladi bu tomonga o'tkazdik mana bu foa chap tomonga o'tkazdik va umumiy mahraj beramiz mahraj berayotganda mahrajni tashlab yubormaymiz mahraj berganimizda x ko'paytirilgan x minus besh ayrilgan 6, mahraj esa x-5 besh ifodashida turibdi katta yoki teng nol xo'sh mana bu ifodani ochib chiqadigan bo'lsak x kvadrat ayrilgan 5x, ayrilgan 6, taqsim iks minus besh katta yoki teng nol bo'lyapti ana endi xo'sh qaraymiz mana shuni oraliq usulda ishlaymiz o'zimiz bilgan oraliqr usuli ya'ni barcha ildizlarni oraliqlarga joylaymiz mana buni ildizlarni topib olish uchun biz ko'paytiruvchilarga ajratishimiz mumkin ko'paytiruvchilarga ajratganimizda bu ifodamiz x ayrilgan olti xo'sh k qo'shilgan bir bo'lar ekan yani diskriment orqali topib olishimiz mumkin nimaga aytaman yoki via teremasi ildizlarni topganimizda minus bir besh va olti ekan demak minus bir besh hamda olti bo'lyapti e'tibor beramiz demak mahrajdan chiqqan ildizlar bo'yalmaydi suratdan chiqqan ildizlar esa bo'yaladi chunki tengsizligimiz noqat'iy tengsizlik bo'libdi tenglik ifodasi ham bor xo'sh bu suratdan chiqqan ildizlar bo'ldi ana endi oraliqlarga ajratamiz oraliqr ajratganimizda o'zimiz bilgan ya'ni plyus minus plyus minus e, qonuniyat bajariladi chunki x kvadrat oldida manfiy son yo'q va x xni oldida ham ana endi bizdan so'ralgan ifoda katta yoki tengnoq bo'lishi kerak ya'ni musbat oraliq mana shu oraliqlar bo'ladi demak yechim qilib biz x qarashli dan 5 gacha va 6 dan cheksizlikgacha degan javobni olamiz faqat 6 ni oldini burchak qavs 5 ni beshnidak yoysimon yoy deyishimiz mumkin va buni burchak qavs qo'yamiz ana endi shartga qaraymiz mana biz x ni topib oldik ana endi shartga qaraymiz shartda aytilishicha so'ralishicha tengsizlikning qanoatlantiruvchi eng kichik butun musbat son demak eng kichik butun musbat son bu yerda bir bo'lyapti nol qanotlantiradi lekin nol musbat son emas va eng kichik butun musbat son bu xo'sh bizda bir bo'lyapti eng kichik butun manfiy yechimga nisbatan demak eng kichik butun manfiy yechim e, faqatgina bitta manfiy yechim bor u ham bo'lsa minus bir shuni minus birga bo'ladigan bo'lsak minus birga bo'ladigan bo'lsak natija baribir yana minus bir chiqadi demak oxirgi natijamiz ham minus bir ifoda javob qilib olamiz xo'sh davom etamiz bu 72 ikkinchi misol edi ana endi 73 uchinchi misol mizalı. 73 uchinchi misolni sharti quyidagicha x 1 x katta bir taqsim ikki tengsizlikning eng kichik butun subat yechimi undan nechaga kam deylik yana takrorlayman xo'sh buni hozir faqat shuniy takrorlaymiz keyingilaridi esa to'g'ridan to'g'ri ishlab ketaveramiz buni ikki ko'paytirilgan x minus bir katta x shaklida qilib ketish mumkin emas ya'ni mana bunaqa x shaklida ko'paytirib ketish mumkin emas bu xato javob bo'ladi mumkin emas xo'sh qanday ishlar ekanmiz bu tengsizlikni bir tomonga o'tkazamiz ya'ni bir taqsim ikkini bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak x minus bir taqsim ik ayrilgan bir taqsim ikki katta nol bo'ladi ana endi maxraj beramiz 2 bunga maxraj beradigan bo'lsak 1 birdaniga ochadigan bo'lsak 2x ayrilgan 2 bo'ladi va iks minusdan bo'ladi minus ik taqsim maxrajda esa 2x ifoda bo'ladi katta nol suratni soddalashtiradigan bo'lsak x minus 2 taqsim ikki k katta nol bo'ladi ana endi surat va mahrajdan chiqqan lizlarni oralig'iga joylaymiz bu bundan ikki chiqadi bundan esa nol chiqadi nolni joylashtiramiz bundan ikki va oraliqlarga ajratamiz va oraliqlarda nol va ikkilar bo'yalmaydi plyus minus bo'ladi bizdan esa pilyus oraliq so'ralyapti mana shu natija bo'ladi xo'sh demak natija javobni yozadigan bo'lsak qanday natijaga erishamiz demak javobimiz x qarashli minus cheksizlikdan nolgacha minus cheksizlikdan nolgacha birlashma demak cheksizlikkacha degan javob bo'lyapti misol shartiga e'tibor beradigan bo'lsak tengsizlikning eng kichik butun musbat yechimi o'ndan nechtaga ekan eng kichik musbat yechim demak bu yerda musbat yechimlar bu yerda xo'sh ikkidan keyingi son uch bo'lyapti shu uch o'ndan nechiga kamligi so'raldi o'ndan yettiga kam undan bo'lsak yetti ya'ni c javob bo'ldi tengsizlikni eng kichik butun musbat yechimi ndan nechta kan yettitaka kam bu yetmish uchinchi misol ekan davom etamiz yetmish to'rtinchi misol xo'sh yetmish to'rtinchi misolga e'tibor beramiz bunaqa turdagi misollarni biz belgilash usuli orqali foydalanamiz ishlaymiz aniqroq' xo'sh belgilash usulini qanday qilamiz ixtiyoriy bir ifodani yoki buni yoki buni umuman olganda farqi yo'q ixtiyoriy birini t ya'ni o'zingiz qulay bo'lgan noma'lum a deb belgilashingiz mumkin y deb belgilashingiz mumkin farqi yo'q demak biz t deb belgilaymiz mana buni t deb belgiladigan bo'lsak bu ifoda nima bo'ladi bu t minus olti ifoda bo'ladi t minus olti demak buni x kvadrat minus iks minus birdan oltini ayradigan bo'lsak x kvadrat minus ik minus yetti hosil bo'ladi ya'ni buni t deb bo'lib oladigan bo'lsak bu ifodamiz t minus olti bo'ladi ana endi o'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsak t ko'paytirilgan demak t ko'paytirilgan t minus olti t minus olti kichik yoki teng minus besh kichik yok teng minus beshxos ana endi uni ochib chiqadigan bo'lsak t ga nisbatan shu kvadrat tengsizlikni ishlaymiz t te kvadrat minus oltita birdan ni qo'shib qilib o'tkazadigan bo'lsak 5 kichik yoki teng 0. Mana buni endi oraliqlar usuliga qo'yamiz t ga nisbatan tengsizlikni ishlab olamiz xo'sh qaraymiz buni ishlashimiz uchun yana ildizlarni topamiz bu ildizlar 1 va 5 ligini ko'rinib turibdi demak ishlashingiz mumkin demak diskran qilib topib o'rniga qo'yamiz mana bu yerda 1, mana bu yerda 5. e'tibor beramiz bular bo'yaladi chunki demak noqat'iy tengsizlik bo'lib turibdi va plus minus plus bo'ladi bizda esa kichik oraliq ya'ni o'rta oraliq bo'ladi ya'ni manfiy ishorali oraliq bo'lishi kerak bu bu ma'no nima anglatadi bu t 1 dan katta bo'lishi kerak va t 5 dan ham kichik bo'lishi kerak degan ma'noni anglatadi de. demak a biz t ni nima deb belgilagan edik t ni x kvadrat minus iks minus bir deb ifodalagan edik xo'sh x kvadrat minus ik minus bir ya'ni x kvadrat minus iks minus bir ifodamiz xo'sh birdan katta bo'lishi kerak ekan mana shu ifodani t deb belgilagan edik demak o'sha ifodamiz katta yok teng bir bo'lishi kerak va x kvadrat minus ik minus bir ifodamiz ya'ni t deb belgilagandik kichik bo'lishi kerak beshdan mana mana shu oraliq kelib chiqdi xo'sh buni endi kvadrat tengsizliklar sistemasi qilib ishlab qo'yamiz kvadrat tengsizlikni ishlashimiz uchun buni e, alohida alohida ishlab olamiz va ikkalasini bitta sanoq son o'qiga joylashtiramiz va oraliqlarga ajratamiz xo'sh buni bi butun birga birini o'tkazadigan bo'lsa, qanaqa ifoda hosil bo'ladi hosil bo'lgan ifoda bu x kvadrat ayrilgan x ayrilgan 2 katta yoki teng no va bu ifodamiz esa x kvadrat ayrilgan x Uh, ayrilgan olti kichik yoki teng nol bo'ladi endi buni ildizlarini har birini ko'paytiruvchga ajratish orqali topishimiz mumkin mana bu ifodamiz x minus ikki iks plyus bir bo'lar ekan bu ifodamiz esa x minus uch iks plyus ikki bo'lar ekan xo'sh ana endi xo'sh tekshirib ko'rishingiz mumkin mana aa minus ikki ik plus bir bu plyus bir ix bo'ladi minus iksni beradi minus ikkinib birga ko'paytiradigan bo'lsak minus ikki bundan ham xuddi shunday minus uch ik bilan buplus ikki bilan ikki x bo'ladi mana bu minus uch iks va ikki x minus ikni beradi va minus uchni ikkiga ko'paytiradigan bo'lsak minus oltini beradi demak biz to'g'ri ko'paytiruvchgakiadi demak ana endi oraliqlarga joylaymiz ikkalasini ham yechimini ham xo'sh birinchisini yechimlari minus bir demak hammasi bo'yaladi demak noqat'iy tengsizlik bo'lib turibdi minus bir demak xo'sh minus bir va ikki ekan minus bir va ikki oraliqlarga ajratamiz plyus minus pilyus bo'lar ekan bizga esa pilyus oraliq mana shu oraliq kerak bo'lyapti mana shu yechimlar kerak bo'ladi xo'sh keyingisini demak mana shunday qilaylik ildizlari e, minus ikki va 3 ekan demak minus ikki bu yerda minus ikki bu yerda va 3 esa mana shu yerda bo'lyapti 3 mana shu yerda buni ham oraliqlarga farqi yo'q mana buni oraliqlarga ajratsak bizga qulay bo'ladi ko'rinishi bizga oson bo'ladi yechimni buni ham aslida mana bunaqa qilib ko'paytirish bo'lib ajratishimiz mumkinda bizga esa demak ko'rishingizga noqulaylik tug'dirishi mumkin edi o'shaning uchun pastdan bo'yab qo'yganimiz ma'qul oraliqni ajratadigan bo'lsak plyus minus pelyus bo'ladi bizga esa kichik nol ya'ni o'rta oraliq minus oraliq kerak mana shu oraliq kerak mana shu o'rtadagi oraliq kerak bo'ldi bizga hama ko'k hamda sariq ranglar bilan bo'yilgan oraliq qaysi bo'ldi demak bu minus ikkidan minus birgacha minus ikkidan minus birgacha va ya'ni birlashma ikkidan uchgacha degan yechim oraliq bo'ldi e'tibor beramiz barchasi to'rtburchak qavslarda bo'ladi x degan javob bo'ldi mana biz xo'sh yetmish to'rtinchi misol edi bizdan so'ralgan narsa tengsizlikning eng katta butun va eng kichik butun illar ayirmasini topish demak eng katta va eng kichik yechimlari ayirmasini topishimiz kerak bu yerda eng katta yechim uch eng kichig esa minus ikki uchdan minus ikkini ayiradigan bo'lsak bu beshni beradi demak natija javob besh bo'lyapti d javob xo'sh davom etamiz yetmish to'qqizinchi misol yetmish to'qqizinchi misolga qaraymiz yetmish to'qqizinchi misol sharti quyidagicha bir taqsim k katta x bo'lyapti nima qilamiz xo'sh bu tomonga o'tkazamiz yoki farq yo'q bir, bir taqsim k ikki ayrilgan ks katta nol o'tkazdik. ayirishqilidik berib berd 1 ayrilgan x kvadrat taqsim k katta nol bo'ladi Da imes. yani, biz biz va e'tibor beramiz mana bu ifodani x kvadrat minus 1 taqsim x deb yozib olishimiz kerak chunki biz aytgandik, mana bu x'lar oldida manfi daraja turishi kerak emas ya'ni musbat daraja qilib olamiz o biz nima qildik biz mana shu ifodani yozib oldik minus x kvadrat minus 1 deb yozib oldik va mana shu minus ishora mana bu ishorani o'zgarishiga sabab bo'ldi ya'ni ikkala tomon minus 1 ga ko'paytirganimizda kichik 0 degan tengsizlikni ishorasini e e o'zgartirib qo'ydik ana endi o'zimiz bilgan oraliqni usulga joylaymiz ya'ni ildizlari bu nol plyus minus bir ya'ni mana bundan mahrajdan nol chiqadi suratdan esa x kvadratning teng bir teng nol tenglama ishlaydigan bo'lsak x barobar pilus minus bir chiqadi ya'ni minus bir nol hamda bir ekan oraliqlar o'zimiz bilgan'i plus minus plus minus bo'laveradi bizda esa minus oraliq kerak mana shu yeh oraliqlarni yechim qilib olamiz ya'ni x qarashli minus cheksizlikdan minus birgacha birlashma nol va birgacha Bir shu ge, bir bir, birlashma va degan ma'noni anglatadi shu oraliqda yechimlar bo'lishi kerak demak minus sheksia minus birgacha birlashma noldan birgacha degan javob a javobda turibdi bu yetmish to'qqizinchi misol edi xo'sh 2, 3, 4 to'rtta misol bo'libdi mana 5 misolni ham ishlaymiz xo'sh ya'ni sakson ikkinchi misol xo'sh shu bu turdagi tenglama tengsizlik qanday ishlaymiz ya'ni qo'sh tengsizliklar degani bu bitta foda bitta butun boshli mana shu kun xo'sh ko'rinib turibdi mana shunaqa tengsizliklarimiz qo'sh tengsizlik deyiladi ya'ni bitta ifodamiz ham katta turgan foda bo ham bitta kichik foda bo'ladi qanday ishlaymiz buni qismlarini alohida alakad alohida ishlab olamiz ya'ni uch x minus bir taqsim ikki k plyus besh katta nolni alohida ishlaymiz va 3 x minus bir taqsim ikki x plyus besh kichik birni ham alohida alohida emas aniqrog'i sistema bo'ladi ya'ni bu tengsizlikni qanoatlantirgan yechimlar buni ham qanoatlantirish kerak degan ma'noni aytadi bu sistema belgisi ya'ni ikkalasi birdaniga e, tengsizlikni qanotlantirish ya'ni mana bu yerga misol uchun uch qo'yganimizda katta nol chiqqanda bu yerga uch qo'yganimizda kichik bir chiqmaydigan bo'lsa buni yechim qilib olmaymiz ya'ni ikkalasini ham bir xil vaqtda qanoatlantirish kerak xo'sh mana bu yuqoridagi bizga to'g'ri yechim bo'lib turibdi ya'ni yechib olishimiz uchun o'zimiz bilgan oraoq usulga qo'yamiz ya'ni ildizlar sonlar o'qiga qo'yib oraliqgah bunda esa nima qilamiz buni birni birinchi ayirish qilib o'tkazib olib xuddi yuqoridagi kabi soddalashtirib qolamiz xo'sh uch x minus bir taqsim ikki ik pilus besh ayrilgan bir kichik nol bo'lyapti xo'sh maxraj berib yuboradigan bo'lsak uch x minus bir minus ta'sir ishora qilaradigan bo'lsakk minus ikki x minus besh bo'ladi ya'ni ikki x plyus beshni maxraj qilib berib yubordik taqsim ikki iks plus besh kichik nol xo'sh

tartib ko'rinishini o'zgartirib o'zimiz ishlab bilgan ko'rinishga keltirib oldik ana endi birinchisini ildizlarni oraliqlarga joylaymiz birinchisi ildizlari bu minus olti aniqrog'i olti va minus ikki yarim ekan ya'ni besh taqsim ikki minus ikki yarim bo'ladi minus ikki butun o'ndan besh va olti ekan oraliqlarga ajratganmiz demak mana plyus minus plyus bo'ladi oraliqlarga ajratganimizda e, xo'sh minus ikki yarim va olti <muchim> o'rta oraliq ya'ni manfiy mana shu oraliq kerak bo'lar ekan buni ham ildizlarini oralig'iga joylashimiz kerak bir taqsim uch va minus ikki yarim ekan bir taqsim uch taxminan demak mana bu yerda deyishimiz mumkin buni bir taqsim uch deb joylaymiz mana bu esa minus ikki yarim ekan mana shu minus ikki yarim ikkalasi ham bo'ldi xo'sh oraliqlarga ajratamiz oraliqlarga ajratganimizda xo'sh bir taqsim uchni mana bu yerga yozib qo'yaylik mana shu ikki yarim minus ikki yarim va ikki yarim bo'ldi mana bu yerda bir taqsim uch ifoda turibdi e, pilyus minus pilyus ifoda bo'ladi bizda esa pilus ifoda ya'ni mana shu ikki oraliq kerak ikki cheti kerak bo'lyapti bizga mana shu ikki cheti kerak bo'lyapti mana bu yerda 1 taqsim uch ifoda turibdi ikki marta bo'yalgan joy ya'ni hamda ko'k hamda sariq bo'yalgan joylar mana shu oraliq bo'lyapti demak bu oraliq bir taqsim uchdan oltigacha bo'lgan yechim ya'ni x qarashli bo'lyapti 1 taqsim dan demak bir taqsim uchdan xo'sh bir taqsim 6 gacha degan oraliq bo'lyapti xo'sh bir taqsim uchdan yuz degan javob d javobda turibdi xo'sh davom etamiz bu sakson ikkinchi misol edi xo'sh besh hozircha beshta misol bo'ldi demak qolgan misollarni biz ikkinchi qismda davom ettiramiz ya'ni bu to'qson to'rtinchi to'qson oltinchi bir yuz uchinchi hamda bir yuz to'rtinchi misollarni